Bismillahirrahmanirrahim. Köpçülekler soru edildi. Kanaka koy olsaydı buladı. Sardar Bey deyip soru aşağıdı. Ekeler yine bir sözümle etken de sizge meslehatin yeb içip durgen koydu olur. Yani, real ne oldu? Yani, uru yetken ne? Her şey gene yamur katı görsat bir tur. Yani. Yetken her şey şuraya geçe. Yani. Hakikaten slos duru yetken cero yani. Ekeler. Yani, real ne oldu? Yegen koy hiç kaçan ziyan koymaydı. Bir vakit ekeler yeb içip durgen. En az inekse slos duru yetken ekeler. Asası ise yem yetiyor. Dihkanda boy kıladırken boyca var yani. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sardar vlogger kanali obunachilari va bizning muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'y ishqbozlari, chorva ishqbozlari mana shunday yeb ichib turgan qo'chqor qo'zi ishqbozlari. Akalar bugun hafta kuniga hop chorshanba, lekin bu videomiz sizlarga e'tiborlaringizga payshanba, ya'ni 10-oktyabr kuni e'tiborlaringizga havola bo'ladigan video seshiga bormoqdamiz. Sardorbek, sen yana qaydasan? Kimni qo'yib bermasan degan akalarimiz uchun talablar binoan Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Saroyda sentrda joylashgan qo'y fermi. Ya'ni assalomu alaykum obunachilar, tushunmisizlar? Jumanazar akamiz qo'y fermalarda. Aka, kayfiyatlar? To'g'ri, tashakka yopishin aka. Mana akalar, bitta so'zimni aytaman. Qanaqa qo'y olishingizdan qat'iy nazar akalar. Yeb ichar o'tar qo'ydi olaveray. Shunda yutkizmaysiz. Hech qachon yutkizmaysiz. O'ylab o'tirmang. Xo'p aka, bugün ya neçe baş Jumanazar aka? Bugün ya 40 baş var. 40 baş atrafı koy çıkardı akalar. Bunlar hakkında tolu malumatı. Şahsen Jumanazar akamızı özellikle daha bir iş gereket kurarımız. Videolarımız yoksa bitiden erim mi? Ters ters like basarsız. Bu akalar yakın brotherlerge tarkalışı ge en esasıysa koya mahçı o yürüyen, dildeti yürüyen, poli yengilden mahçı olan akalarımız için menfaatli video buladı inşallah. Hop aka, birinci partiyelerimiz yine işte. 23 baş. Yani erta tongda hali qo'pol olsa ko'pchil ishga shoshilib turgan yoki ish qilayotgan payt hisoblanadi-da. Shuning uchun ko'pchilikda vaqtini olmaymiz. Qo'ylarimiz qaydan keldi? Qirg'izdan o'tdi. Qirg'iziston. Qirg'iziston. Xotirjam aka, o'ylab o'tir. Ko'rsatib qo'yaman mana. Chegara durilgan, emblema narsacha. Xo'p aka, qo'ylarimizda yebichani so'rash hojati yo'q. Yeb ichib turibdi. Lekin bir qator kafolatlarni berasizmi? Kafolatlarni beriladi. Beriladi. Ha, bir haftaga 7 ishchisiga. Jon Allohniki 7 ishchisiga bir hafta kafolati bor. Toppa to'g'ri. Mana. Jon Allohniki. Jon Allohniki akalar, buni o'zingiz o'zimizga bir sekunddan keyin nima bo'lishini bilmaymiz. Mana qarang. Bitta-bitta ko'rsatayik. Nechta dedingiz bayda? 23 ta. 23 ta. Hammasi qo'chqor-a? Hammasi qo'chqor. Junlari olib tayyor holatga olib kelib qo'yilibdi aka, mana qarang. Slosni yeyapti jonivorlar. Slosni. Hop, aka, yosh o'liklari qanaqa? Ular kishakka chiqqani ham bor, bitta ikkitasi. Ikkitasiga chiqargani ham bor. Ha, 7 oylik, 6 oydan tepada, 7 oylik. 6 oydan tepa, 7 oylik atrofi. Hop, bitta ikkita ikki kishi ham bor. Hop, mana ikki kishilarni ham. Mana shu ikki kishi bo'lish kerak ekan, mana. Ikki kishiga yorib qo'ygan ekan jonivor. Hop, demak, orasida ikki kishilar ham bor. Shah deganlariga. Ha, shah so'ragan ekanamiz shuni ham bemalol tavsiya qilaveramiz. Xo'p aka, bo'yvaslari qanaqa chiqadi? Bo'yvasini sirada o'lchab ketamiz. O'ndida. Chuchmali shomaydi. Mujmali, chuchmali akalar yarashmaydi. Shuning uchun bir qator tars-tars-tars ush o'lchaveramiz. O'ylab o'tirmang. Bemalol. Bir qator aka, lakasini atasha berasiz. Tepasiga kelib, o'zlari mashinani yeb ichishini bir ko'rib, ko'zi quvontirib ketishadi. Daholasi. O'ylab o'tirmang. Shunga qilamiz. Hop. Bir qator ushlang, o'lchab ketaverik. Tash, tash, tash. Ushlang. Mana shuni turib o'lchab qo'yishchi. Mana yer sirtidan balandlik qismi 80 sm. Ushlang. Ushlang. Misol uchun o'rtasidan bitta o'lchaylik. Ushlang. Hozir eng kattasi o'lchandi. Ha. 75 sm. Ushlang. Ushlang. Ushlang, mana yoningizda turgan qo'yni ushlang. Hali olib qochib nima qilmang. Hop, 75 plus minus say bo'ladimi aka? Maydalashib o'tirmang. Nima aka? 75 plus minusga olishim. Ha, maydalashib. Bizasi metrga sotilmaydi. Metrga sotilmaydi, lekin bir qator hisobni yaratish maqsadida akalar santimetr bo'yini o'tib ketiladi. Ichida 1 2 3 4 5
6 deganingizda 6 ta sarig'i, qolgan bari qora kashta. Xo'p aka, narxnavolarni nima deymiz? Pulini. Endi hali olib qochish keragi yo'q. Bu aka dehqon olib, boqib, foydalanadigan qo'y. Mana qara. Qo'yda akalar chimsasi yo'qda. Akalar hayvonda chimsasi yomon-da aka. Ochiq gapiraman. Chimsa hayvon o'ta chataq. Unga hali bersangiz yemaydi. Nimaga yemayapti ekan desangiz o'ylantiradi. Kasalmikin deb o'ylaysiz. Shuncha akalar hayvonni chimsasidan qo'rqavering. Buni narxini ayting aka. 24 dan berish bo'lsa. 2.5 yo'q. Yo'q, 2.5 yo'q. 2 million 400 ming dan. Jazman kelib, Juma Nazar o'zi 2 haftadan beri ko'ringaning yo'q. Qayqadir yo'qolib qoldim. Men seni qidiruvdim. Mana shu qo'yingda 23 tasini hammasini olaman. 20 tasini olaman. Mart olib bir joyga qanchadan berasam dedim. Nima deysiz? Shu 24 dan ketaveradi. Ya Juma Nazar aka. O'zi 2 haftadan beri ko'ringaningiz yo'q. 2 hafta emas, 1 hafta bo'ldi. 2 hafta oldi. 1 hafta bo'ldi, Sardarbek. Juma Nazar aka. 2 hafta chiqardim. To'g'risini aytaman, o'sha chiqqan kuni tugagan qo'ylarim. Yengil qo'yilyapti, yengil. Bir pasi sotib bo'lyapti. Mana shunchaki yengillik joyini ayting. Qo'ylarni bir qatorimday ko'rsatib qo'ying. Kamdimba, suyakchan, raza yemdi yiydigan variantlar ko'p so'ragan ekan o'g'lim. Yiyilib ham yiyapti. Mashg'ulotimda bedanni ham ushlab qo'yaman mana. Endi mashg'ulotda. Chumali yo'qda aka. Chumali qolaversin. Mujumali, chumali qolaversin. Xotirjam, bu badani bo'lmasa aka juni oldirilmaydi. Bu ochiq oyna sizga ko'rsatib qo'yilgan. Hamma yo'q, to'g'risi gapda, jundi ichida bo'lsa bilinmaydi-da. To'ppa to'g'ri. Ushoning uchun o'tgan hafta julli ham chiqarganman-da, yaxshilab deb pastroqqa tushib ko'rishsa, o'tgan hafta julli ham chiqarganman. Ushoq qo'ylarimni junini olib ber deyishdi, olib berdim. Lekin mana qancha chiqdi, xursand bo'ldim. Ushoning uchun mana junini og'izib qo'ydim. Mana buni junini og'izib qo'ydim ushoning uchun. Bo'pti, 23 yarimdan berisin Sardarbek. Ya, Juma Nazar bir haftadan keyin bir pasta 50 mingga. Mayda yigit dedingmi? Tiliga javobini qilgan yigit kishi maydalanmaydi ukasi. Oxiri 23 ta olasiz. Ey, Juma Nazar aka. 23 ta olasiz. Dastavgacha. Samarqandgacha. Mana, to'xtang. Tanlab olsachi. Tanlab olsa 100 ming pulingiz. O'zingiz tanlab bersangizchi. Hammingiz. Qancha? 100 ming. 100 ming pulingiz bo'lsa 100 ming minus bo'ladi-da. Juma Nazar aka. Mana. Labi solar. Faqat o'sha o'zing chiqarib ber deysa, qoqa qilaman. 100 mingdan o'tib beraman. 22 dan bo'ladi. O'zim chiqarib beraman 5 ta. 5 ta. Ha. 5 ta chiqarib beraman. Tanlab olsa 100 ming pulingiz. 100 ming pulingiz tanlab olsa. Optimasa 23 dan. Xayri ham bor ozginadan. Baraka sana bersin. Kami yo'g'u, xayri bor. Xayri bor. Sunnatiga o'tib beriladi aka. Lekin qo'ydim o'qarang. Standart bo'lib bir xilda terilib yeyishini qarang. Bundan keyingi partiyalarimizni ham qarang. Yeyishini. Hajjonol o'g'irdi. Kellasini ko'tarmay yeyishini qarang. Mana aka sizga imkoniyat ketdi. Jonivor. Yeganidan qo'rqmagin, yemaganidan qo'rqmagin. To'ppa to'g'ri. Ushoning uchun yeyishini ham bir ko'rsatib qo'yyapmiz. Baraka. Endi ikkinchi partiyalariga aka jullik variantdan so'roq akalarimiz uchun jullik variantlar. Hali qo'pol olsa hech kerak. Kimdir gulishqovozi, kimdir gullola degan kerak. Kimgadir yoqorlola, kim atirgul shaydosi deganda ikkinchi partiyalarimizga mana sizni soni. Soni 12 ta. 12 bosh jullik variantdagilari. Ammo bo'ychan. Hali mehr talabroq deymiz-ku. Ana shunaqa to'g'ri. Birinchi partiyaga nisbatan ko'proq boqasiz. Bir so'z bilan aytganda ko'proq boqasiz, lekin foydani ham kattasini qiladi mana shu. Ishonib qo'yavering. Xo'p aka. Yosh oylari qanaqa? Voki shu 5 oydan o'tgan 6 oylik atrofida. 5 oydan o'tgan 6 oylik atrofi aniq tug'ilganda tepasida akalar bo'linmagan. Bir qator kelib, o'zingiz ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Agar kelish imkoniyatingiz yo'q bo'lsa, telefon orqali barcha ma'lumotlar beriladi. Xo'p, aka bayda nechta dedingiz? 12 ta. 12 bosh. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bo'yvaslari qancha chiqadi? O'sha ko'rsatamiz. Sirozi. Gap isbotimini. Hop. Qo'ydi. 1 2 3 ta kashtani bor ekan buning ichida. Qolgan bari oq, sariqlarning, sariq variantlaridan. Boqaman degan akalarimiz uchun to'g'risi gapda aka. Sifatlik vach kerak emas. Bo'ychan. Suyakli eng asosiysi bitta so'z bilan aytganda pul arzoni kerak. Ushlang bo'yni ochaylik. To'g'risi gapda, dehqon aka kimga sotadi? Zotga sotolmaydi.
Fakat güçke satken için 70 piliz. Şöyle renk. Şöyle. Abi 75 şey yaptı. 70 piliz değilik. Bola adamı. 70 ise bola adamı. 72 alırsın. Narxını gapiring. 72. Vlad Sardarbek 21'den berisin. Jumana zarar. Kitobda bundoqa qo'ydi, 22'den qo'yganmi? Halol gapiring. Halol gapiring. Shuncha maqtadik. Prosta narxi ham o'ta arzon bo'lsin. Yo, xolos ordan qilib berayapti, mana shunday. Yo, Jumana zarar aka. Yo, qarang. Mana bu sal sifatni buzib turgan bo'lishi mumkin. Lekin jinnini olib yetkizib bo'lmadi. Yetkizib bo'lmadi. Jinnini olib chiroyli qilib olib berilaveradi. Bu telefon qilib unaqa qilish bo'lsin. Juma nazar aka, men qarang. Bitta ishsin, 12tasini bitta odam olib qo'ysin. 2 million olsin bir joyga. Nima ekan seni bersin mana bu o'g'il bolaga. 2 million so'mdan. Mana o'zi kunduzi chiroq yoq topolmaydigan narsalaringiz aka. 2 million so'mdan. Voy! Dastavkasi ham chida. Dastavka sardim. Bitta olsa ham dastavka qilib beryapman. Qayigacha? Samarqandgacha. Ne ekasini bersin mana bu o'g'il bolaga. Bu ikinci partiyamiz aka, ikinci podxodlarimiz. Bundan keyinga bundan ulardan ham buni birinchi partiyadan ham kattaroq qo'chqorlar bor. 5 dona. Dehqonniki. Puli yengil bo'ladi. Mana ekasini bersin. Endi akalar har bir narsani boshi bo'lganda oxiri ham bo'ladi albatta. Oxirlariga yemini yeb turgan variantdan so'rag'an kelamiz uchun yemini yeb turgan variant. Soni nechtaki? 5 dona. 5ta. 5ta. Yemini yegan. Yemini yeb turgan. 1-2 uchdan biri yemini yeb turibdi bular. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Tish yorgani bormi yo'qmi aka? Yo'q, tish yorgani yo'q bular. Tish yorgani yo'q. Mana eng oxiriga bonus so'rag'an kelamiz uchun mana bonuslari yemini yeb turgan varianti. Xo'p, boyvaslari qanaqa chiqadi aka? 75 plus minusga olishasan. 75. Yo'q, 75ga olishasan. 75 deyaving. 75dan past. Buni hozir ishlatmaydi ham bari. Chiyan yo'q. Chars qo'ylar. Yemini akalar xotirjam yeganda eng garantiya ishonarli joyda bu. Xo'p aka. Nima deymiz? Vlad Sardarbek 26'dan berib qolarsan 3 million 28 yo'q narsa. 2 million 600'dan berishsin. Ya ya ta ta ta. Men 2 dangal gap. 2.5 deb o'radingiz o'zingiz ha? 2 million 600. Ochsak yo. Yo. 2.5 deb o'radingiz. Yo, aka. 28 3 million qo'yibdi. 26. Yo, aka, hozir o'zingiz ham 2.5 2.5 deb o'radingiz. Halol uni tanang. Endi odam uzat adashadi. Yo, halol uni tanang aka, bizda gapirildi, tamam. 2.5 26 deb o'radingiz-da. 2.5 olasiz. Ey. Dastavka ham shu. Shu. Ha, akasini bersa, o'yla o'tirmay. 2 million 500 ming so'mdan akalar yemini yeb turgan joydan so'rag'an ekan. Nega bunaqa qo'ydi, bermaydi. Bozordan to'g'risi naqa qilsa ham bermaydi. Tilga javob beraman, bermaydi. Yemini yeb turgan qo'y. O'yla o'tirmay akalar, mana sizga imkoniyat kattasi. Telefon qilishga shoshilaver. Xotirjam, yemini yeb turgan qo'chqor so'rag'an ekanim uchun bitta padlik saqib qo'ying. 2 million 500 ming so'mdan o'ta yengil narxlari. Ammo oyoq qo'li ham uzun variantda. Unaqa mayda juda oyog'i kalta toshboqa semiz qo'ymas. Haqiqiy oyoq qo'li ham bor, badani ham bor. Badani ham bor. Telefon qilishga shoshilaver, o'ylab o'tirmay. Mana bu akamizga bitta rahmat aytib qo'ysin. Xayrdan xayr g'oz munchadan o'tib beriladi. Hech kimda aytgani bo'lmaydi. O'tib beriladi. Xayrga, u kamimi? Xayrga o'tib beriladi. Xayrga o'tib beriladi. Telefon qilishga shoshilaver.